qo'shib kelmoqda. Xabaringiz bor. Yurtimizda fuqarolar yig'inlari raislari, oqsoqollari saylovi boshlandi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, dastlabki kunning o'zida 227 ta mahallada saylovlar bo'lib o'tdi. Joylardagi jarayonlarni muxbirimiz umumlashtiradi. Mahalla boshqaruvning xalqchil tizimi. Bugungi madaniyatlar globallashuvi bu qadim qadriyatimiz qiymatini yana bir karra oshirdi. Bu esa mahallalar oqsoqollarini saylash tartibi bo'yicha qonunchilikdagi o'zgarishlarda ham o'z aksini topmoqda. Fuqarolar yig'ini raisi oqsoqol saylovi to'g'risidagi qonunga muvofiq endilikda har 3 yilda bir marotaba respublikamiz bo'ylab mahallalarda fuqarolar yig'ini raisi oqsoqoli saylanadigan bo'ldi. Ta'kidlash o'rinliki, respublikamizda mavjud 9091 ta mahallada mazkur saylov jarayonlariga keng tayyorgarlik ko'rildi. May oyining dastlabki kunidan boshlab mamlakatimiz bo'ylab saylov kampaniyalari qizg'in tus oldi. Jumladan, poytaxtimizdagi Olmazor tumanining Achobod mahallasida erta tongdan boshlangan saylov jarayonlarida ko'tarinki kayfiyat hukm surdi. Vakillar birinchi marta yopiq ovoz berish yo'li bilan o'zlari munosib deb bilgan nomzodni saylash uchun yig'ilishdi. Dastlab rayosat hamda sanoq komissiyasi a'zolari tanlab olindi. Nomzodlar tanishtirilgach, vakillar alohida kabinalarda o'z xohish istaklariga ko'ra ovoz berishdi. Shundan so'ng saylovchilarning guvohligida byulletenlar sanab chiqildi va shu yerning o'zida saylov natijalari e'lon qilindi. Yangi tartib, yangicha ruh va shunga monand mazmun kasb etayotgan saylovlar Uchtepa tumani Bog'ichinor mahallasi ahlini ham befarq qoldirmadi. Ko'rsatilgan vakillarning 85% ovoz berish uchun jam bo'lishdi. Maqsad eng munosib nomzodni tanlash. Axir ularning tanlovi shu hududda yashovchi har bir fuqaroning taqdiriga daxldor. Bu mas'uliyatni dildan his etgan saylovchilar tartib qoidalar barobarida nomzodlarning faoliyat tamoyillari aks etgan dasturlari bilan ham yaqindan tanishdi. Har bir fuqaro o'zini xohlagan o'z erki bo'yicha bugungi kunda haqiqatdan ham shu mahallani aholisini bundanda yaxshi yashash maqsadida qilayotgan harakatini qolaversa o'sha qilayotgan harakatlari bilan o'zini orqasidagi faqat mahallasidagi fuqarolarni orqasidan ergashtira oladigan bugungi kunda nimalar bo'layotgan ularga dalolat bera oladigan o'zi boshqalarga o'rnak bo'la oladigan insonlarni saylashga harakat qilinadi. Olmazor tumanidagi 58 ta mahalla orasida Xonchorbog' mahalla fuqarolar yig'ini o'ziga xos o'rin tutadi. Hozirda ushbu mahalla aholisi 5000 nafardan ortgan. Saylov jarayonlari bu yerda ham qizg'in kechdi. Samarqand viloyatida ham fuqarolar yig'ini raisi saylovini shaffof, adolatli tarzda o'tkazishga jiddiy hozirlik ko'rildi. Ma'lumot o'rinda aytish kerakki, bu yil viloyat bo'yicha 1094 ta mahallaga rais saylanadi. Samarqand tumanining Qo'shtamg'ali mahalla fuqarolar yig'ini vakillari saylovning ilk kuni raislikka 2 nafar nomzod orasidan eng munosibini tanlashdi. Shuningdek, Samarqand shahridagi O'rta Xo'jasoat mahallasida ham fuqarolar yig'ini raisi oqsoqoli saylovi uyushqoqlik bilan tashkil etildi. 331 nafar saylovda qatnashuvchi vakillar dastlab fuqarolar yig'ini raisligiga ko'rsatilgan 3 nafar nomzodning dasturlari bilan tanishdi. Adolat tamoyillari asosida bo'lib o'tgan saylovda Aminjon Javodov yana O'rta Xo'jasoat mahalla fuqarolar yig'ini raisi etib saylandi. Farg'ona shahridagi 5 bola mahalla fuqarolar yig'inidagi 5 bola guzari hududda istiqomat qiluvchi 300 nafardan ziyod mahalla ahli, ya'ni saylovchilar bilan gavjum bo'ldi. Jarayonlar qizg'in. Mahalla fuqarolar yig'in raisligiga ko'pni ko'rgan, bilimli, xalqning orasida obro' e'tiborga ega bo'lgan, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyatini yaxshi anglagan shaxsni saylash muhim. Ovoz berish oldidan nomzodlarning dasturlari eshitildi. Ularda asosan aholi o'rtasida tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, prezidentimiz boshlab bergan 5 ta tashabbus asosida ish tashkil etish, kommunal sohalardagi muammolarga barham berish, yangi ish o'rinlari yaratish orqali aholi bandligini ta'minlash aks etgan. Saylov jarayoni yopiq ovoz berish tarzida o'tkazildi. Saylov natijalariga ko'ra, ilgari ham shu mahallada ishlab, xalqning ishonchini qozongan Rasuljon Saydaliyev mahalla fuqarolar yig'ini rais etib saylandi. Men bugundan boshlab mana rais sifatida shu prezidentimizni chiqarayotgan qaror farmonlarini ijrosini joylarda ta'minlashga sidqi tilda mana bugundan boshlab belimiz mahkam boshlab xizmat qilamiz. Ayniqsa yoshlarimizni yangi g'oyalarini qo'llab-quvvatlab ularni hayotga tatbiq qilishda biz oldingi o'rinlarda bo'lamiz. Ayniqsa qishlog'imizda mana obodonlashtirish, ko'kalamlashtirish ishlari undan tashqari meni maqsadim shu mahallamizni tadbirkorlar mahallasiga aylantirish. Alohida bitta ko'chani qo'yanchilik tashkil qilish, bitta ko'chaga tovuqchilik, parrandachilik tashkil qilish, qishlog'imizni yanada obod qilish oldimizga zimma qilib qo'ydik.
Qoraqalpog'iston Respublikasida ham saylovlarning ochiq, oshkora, adolat tamoyillari asosida o'tishiga katta e'tibor qaratilmoqda. Saylovlar oldidan 411 ta mahalla fuqarolar yig'inida mingdan ortiq targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazildi. Xususan, birinchi kunning o'zida 16 ta mahalla fuqarolar yig'inida saylovlar bo'lib o'tdi. Prezidentimizning oldimizga qo'ygan talablarin o'rinlovga va'da beraman. Qonundagi o'zgarishlar natijasida mahalla oqsoqolining vakolat muddati 2,5 yildan 3 yilgacha uzaytirildi. Ovoz beruvchi vakillarning minimal normasi saylovchilarning 12%dan kam bo'lmasligi belgilandi. Mahalla oqsoqollarini saylashdagi bu yangiliklar yurtimizda demokratik tamoyillarning yana bir ifodasi sifatida bo'y ko'rsatdi.